Navbatdagi usul, yangi noma'lum kiritish usuli. Tenglamalarda bir xil ifoda keladigan bo'lsa, uni biz birta harf bilan belgilashimiz mumkin. Mana masalan mana bu yerda x kvadrat birinchi misollarga o'taylik. Birinchi misolda x kvadrat 11, bu yerda ham x kvadrat 11, bir xil. Kelinglar mana buni biz ildizostida x kvadrat plus 11 ni masalan y bilan belgilaylik. Yangi noma'lum kiritayapmiz. Y yangi noma'lum. U holda kvadratga ko'taradigan bo'lsak, ya'ni biz quyidagicha belgilash kiritdik. Ildizostida x kvadrat qo'shuv 11 y deb belgiladik. Kvadratga ko'tarsak, x kvadrat qo'shuv 11 teng y kvadrat bo'ladi. Demak, mana bu y kvadratga teng bo'lar ekan mana bu ifoda. O'rniga olib qo'ysak, ya'ni y bilan ifodalasak, u holda biz quyidagi tenglamani hosil qilamiz. Y kvadrat qo'shuv y teng 42. Mana kvadrat tenglamani hosil qildik. 42 ni ham chap tomonga o'tkazamiz. Y kvadrat qo'shuv y minus 42 teng 0 ga. Tenglamani ildizlari y 1 teng 6 ga, y 2 teng minus 7 ga. Y'larni topdik. Endi x'ni topamiz. X'ni topish uchun biz topilgan sonlarni mana bu tenglamaga olib borib qo'yamiz. Belgilangan tenglamani bir doiraga o'rab qo'yinglar. Topish osonroq bo'lishi uchun. İşimizi yengillashtiradi. Çünkü y'ni topgandan keyin shu tenglamaga olib borib qo'yamiz. Topish osonroq bo'ladi. Xo'p, y'ni o'rniga dastlab 6 ni olib borib qo'yaylik. U holda birinchi tenglama. Ildiz ostida x kvadrat qo'shuv 11 teng 6 ga. Endi minus 7 ni olib borib qo'ysak, ikkinchi tenglama. Ildiz ostida x kvadrat qo'shuv 11 teng minus 7. İkinci tenglamani hosil qilamiz. İkinci tenglama ildizga ega emas, çünkü chap tomon manfi bo'lmaydi, o'ng tomon manfi. Bu tenglama ildizga ega emas. Yechimlar to'plami bo'sh to'plam. Birinchisi, o'ng tomoni 6 musbat, yaxshi. Ikkala tomonni kvadratga ko'taramiz. X kvadrat qo'shuv 11 teng 6 ni kvadrat 36. 11 ni o'tkazamiz. X kvadrat teng 25. Bu yerdan x teng minus 5 ve 5 ekanini topamiz. Bu sonlar berilgan tenglamaning ildizlari bo'ladi. Shunday qilib javob x minus 5 ve 5 ga teng. Tenglamaning ildizlari minus 5 ve 5. Xo'p, endi keyingi tenglamaga o'tamiz. O bir yerde ham ikinci tenglamada bir narsa o'xshash ifodalar bormi? X kvadrat bor. Bu yerda minus 3x. Bu yerda 3x bor. Kelinglar chap tomonga o'tkazib ko'raylik. 3x ni. U holda mana bu ifoda qisqaroq bo'lish uchun mana bunday yozaman. Qo'shuv x kvadrat minus 3x ni teng 7. Xo'p, demak yozishim kerak ekan buni ham. X kvadrat minus 3x plus 5. Mana bu yerda bir xil ifoda qatnashyapti. X kvadrat minus 3x. Mana bu yerda ham x kvadrat minus 3x. Keling x kvadrat minus 3x ni y bilan belgilaylik. Yoki boshqa harf bilan, masalan t bilan belgilaylik. Buni ahamiyati yo'q. T bilan belgilaymiz. U holda bu yerda bu tenglama quyidagi tenglamaga keladi. Ildiz ostida xo'p belgilagan ifodamizni yozib qo'yaylik. Demak, x kvadrat minus 3x teng t ga. O'rab qo'yamiz. Chunki bizga bu tenglama kerak bo'ladi. Ildiz ostida t qo'shuv 5. Xo'p, mana bu t'ni yana narigi tomonga o'tkazaman. 7 minus t. Natijada quyidagi biz quyidagi irratsional tenglamani hosil qildik. Va buni yechishni yo'lini bilamiz. Buni yechish uchun 7 minus t katta yoki teng 0 deb yozamiz.
Mana bu ifoda manfiy bo'la olmaydi, chunki bu manfiy chap tomon manfiy emas. Ikkinchisi, teğmenin kvadratiga ko'taramiz. T qo'shuv 5 teng 7 minus T'nin kvadratı. Yana teğmeni yechamiz, tengsizliğini tekshiramiz. Qavslarni açamız. T qo'shuv 5 teng 49 minus 14 T qo'shuv T kvadrat. Teğmeni hosil qildik. Hozircha tengsizlikka tegmay turamiz. Buni ham bir tomonga o'tkazsak, T kvadrat minus 15 T plus 45 teng 0. Teğmeni hosil qilamiz. Bu ildizlarini Vier teoremasiga teskari teoremadan foydalanib topamiz. Qaysi sonlarni qo'shsak 15 ga ko'paytirsak 45 ga teng bo'ladi. 15 Hop. 5 ni o'tkazsak 44 bo'lar ekan. 45 emas, 44. Ha. 44. Hop, qo'shsak 15, ko'paytirsak 44. Bu sonlar 4 va 11. Topdik ularni. Endi mana bu t'ning o'rniga borib qo'yamiz. Birinchisini borib qo'ysak, birinchi tengdan hosil bo'ladi bizda. X kvadrat minus 3x teng 4'ga. İkinci tengdan nima? 11'ni borib qo'ysak, x kvadrat minus 3x teng 11. Hop, yaxshi. Birinchi tengdan yechamiz. X kvadrat minus 3x minus 4 teng 0. Yıldızları x1 teng minus 1, x2 teng 4. Yine bana yıldızları bana bunlar. Hop, bir de bitti narsanı biz taşlap gettik. Bana t1 ve t2'lerini taptık. Biz bana bu tensizliğini tekşirişimiz gerek idi. Tensizliğini tekşirişimiz gerek idi. Hop, t4'ünü aparıp koysak. Tensizlik bacarıladı. Demek, bana bu tenemenin yıldızı 4, bana bu tenemenin yıldızı buladı. 11'ni olib qo'ysak-chi, 7 minus 11, manfiy son tengsizlikni qanoatlantirmaydi. Demak, mana bu ildizni tashlaymiz. Bu chet ildiz hisoblanadi. Tenglamaning ildizi emas. Shu sababli mana bu tenglamani ham qaramaymiz. Demak, bitta tenglamani yetishimiz yetarli. Bu yerdan biz minus 1 va 4 ni hosil qildik. Mana shu sonlar ildiz bo'ladi. Shunday qilib javob tenglama 2 ta ildizga ega ekan, minus 1 va 4 sonlarına.